Mintaqamızdagi neft-gaz kimyo sanoati sohasidagi eng yirik korxona O'zbekiston GTL zavodi. Ushbu majmuada yiliga 3.6 milliard metr kub tabiiy gaz qayta ishlanib qiymati 1 milliard dollardan ziyod bo'lgan 1,5 million tonna tayyor suyuq mahsulotlari ishlab chiqariladi. Jumladan 307 ming tonna aviakerosin, 724 ming tonna dizel yoqilg'isi, 437 ming tonna nafta, 53 ming tonna suyultirilgan gaz tayyorlanadi. Ushbu mahsulotlar hisobiga yiliga 500 million dollarlik import o'rni qoplanadi. 200 million dollar eksport va 2 trilyon so'mlik soliq tushumlari ta'minlanadi. Albatta, bunda yirik korxonaning barpo etilishi aholi manfaatlari uchun xizmat qilmoqda. Tabiiy gazdan 3 barobar yuqori qiymatli tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish, ayni jarayonlarda esa yosh va malakali kadrlarning faoliyati ham muhim o'rin tutmoqda. Bugungi kunda zavod markaziy boshqaruv pultidan tortib laboratoriya ishlab chiqarish, texnologik amaliyotlarni ham mahalliy yoshlar olib bormoqda. Davlatimiz rahbarining neft va gaz sohasida ta'lim ishlab chiqarish klasterini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan O'zbek neftigaz tomonidan O'zbekiston GTL zavodida o'tkazilgan ta'lim ishlab chiqarish klasteri faoliyatini muvofiqlashtiruvchi kengashning birinchi yig'ilishida ana shunday ko'plab masalalar muhokama etildi. Jumladan, ta'lim dasturlarining uzviyligini ta'minlash, o'quv jarayoniga ilg'or xorijiy tajribalarni tatbiq etish, neft va gaz sohasi uchun ishlab chiqarish korxonalari ehtiyojlaridan kelib chiqib, zamonaviy talablar asosida xalqaro ta'lim standartlariga muvofiq mutaxassislar va ilmiy kadrlarni tayyorlash, o'quvchi va talabalarni bevosita ishlab chiqarish amaliyotiga jalb etgan holda amaliy ko'nikmalarni shakllantirish. Bu borada esa ta'lim ishlab chiqarish klasteri ko'zlangan samarani beradi. Hozirga kelib 38 ming tonnaga yaqin dizel mahsuloti hamda 12 ming tonnadan ko'proq naft mahsulotini ishlab chiqarishga erishdik va yaqin orada, demak, shu litsenziyalar ishtirokida kerosin mahsulotini ham olishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Hozirda zavodimiz ikkita liniyadan iborat. Shundan hozir bittasi deyarli to'liq quvvatda ishlamoqda, bir liniyani o'zi, va nasib qilsa yaqin oralarda ikkinchi liniyani ham ishga tushirib, zavodni tez orada to'liq quvvatlarga chiqarishga mo'ljal qilib turibmiz. Endi bilamiz, yangi O'zbekistonda yangi bir davrni boshlab bergan O'zbekiston GTL zavodi bugun tom ma'noda mamlakatda bugun tahsil olib, ilm o'rganib, bugun shu korxonada faoliyat olib borayotgan yoshlarni ham bir hissasi kattada ushbu zavodni rivojlanishda, to'g'rimi? Albatta, chunki shu paytgacha deyarli 700 ga yaqin ishchimiz asosan shu o'zimizni universitetlarni bitirib chiqqan eng iqtidorli talablar hisoblanadi. Ularni o'sha vaqt mobaynida Shurtan gaz kimyo majmuasida, shu Buxoro gazni, o'sha neftni qayta ishlash zavodida, Usturiy gaz kimyo majmualarida, demak, malakalarini oshirib va bu yerga O'zbekiston GTL zavodiga kelib, shu qurilish, montaj ishlarida, demak, shu ishga tushirish oldi ishlarida qatnashib, demak, o'zlarini bilimlarini, tajribalarini yana ham oshirib, shu zavodni ishga tushdi, juda ham katta o'z hissalarini qo'shishdi. Shu bizaning asosiy maqsadimiz ilmiy yoki shu oliy ta'lim muassasalari bilan birgalikda ishlash. Barcha yo'nalishlarda ilmiy tadqiqot ishlarini zavod ishlab chiqarish bilan uzviy bog'lagan holda, demak, olimlarimiz, professor, o'qituvchilar, shu bilan bir qatorda talaba yoshlar ham bu yerda o'zlarini ilmiy ishlarini amalga oshirish imkoniga ega bo'lishadi. Shu asosiy hozir 5ta universitet bilan ishlamoqdamiz, chunki aynan kasbiy yo'nalish bo'yicha ko'proq shu universitetlar to'g'ri keladi. Hozir bizning birinchisi bu Buxoro muhandislik texnologiya instituti, undan keyin Qarshi muhandislik, Yangi O'zbekiston, Toshkent davlat universiteti hamda Toshkent kimyo texnologiya institutlari bilan birgalikda ishlamoqdamiz va shunga o'xshagan deylik xonalarni tashkil qildik. Demak, ishlash uchun joy bor, sharoit bor. O'zimizdagi zavodimizdagi hamma kerakli bo'lgan ma'lumotlar, o'sha montajni sxemalar deymizmi yoki o'sha 3D modellari bo'ladimi yoki ana qo'shimcha ma'lumotlar va hammasini shu yerga olib kelib qo'yganmiz. Ya'niki, ularda shu ma'lumotlar bilan ishlashga imkoniyati bor. Va o'zimizning ham xodimlarimizni shu yo'nalish bo'yicha biriktirganmiz. Ya'ni ular bilan fikr almashib, biror-bir tushunmagan narsalarni so'rab, yana ham bilimlarini oshirishga va shu zavoddagi deylik, zavodning texnologiyasini obdon yaxshilab o'zlashtirib, undagi muammolarni ustida ishlashga imkoniyat yaratiladi ularga. Menimcha, albatta, ushbu markazning faoliyati olib borishi bevosita zavodni malakali kadrlar zaxirasi bilan ta'minlashga ham hissa qo'shadi-da, to'g'rimi? Shu paytga qadar qanday bir kadrlar zaxirasi shakllantirishga e'tibor qaratilyapti? Demak, shu paytgacha biz asosiy deylik o'sha shtat jadvalimiz to'lishiga qaramasdan hozirda o'sha mamlakatimizdagi talabalar
har doim bizga shu onlayn test topshirish imkoniyatlariga ega. Onlayn test topshirganlardan keyin biz keyingi ikkinchi etapga chaqiramiz. Agar u yerdan ham o'tsa, demak, oxirgi suhbatdan o'tgan talabalar bizning, demak, o'sha kadrlar zaxiramizga olinadi va bevosita ham ishlab chiqarish, ham bu yerda ishlab o'zlarining bilimlarini oshiradi. Yana bir ishni amalga oshirganmiz, ya'ni talabalar bilan birgalikda ishlashni. Ya'ni kim hozirda bilasiz, talabalar ko'proq masalan tajriba oshirish uchun o'zlariga bir qulay bir deylik zavodlarni tanlashadi. Yani hozirgi o'ylashimcha umuman Qashqadaryo, umuman bizning sohamizda O'zbekiston GTL zavodi eng oxirgi texnologiyalar asosida qurilgani uchun ko'pchilik talabalarda bu zavodda malaka oshirishga qiziqish katta. Kelib, masalan 2 oymi, 3 oy malaka oshirishlari mumkin va bu paytida biz ham ularga oylik tayinlashimiz mumkin. Yuqorida siz aytib o'tdingiz, bevosita bugun yoshlar orasida ushbu zavodda ishlash istagida bo'lganlar juda ko'pda. Talab ham ortib boryapti, to'g'rimi? Endi shu o'rinda ko'pchilikni qiziqtiradigan bir savol bordi. O'zbekiston GTL zavodida faoliyat olib borayotgan ishchi xodimlar qancha maosh oladi? Endi bu juda ko'pchilik uchun albatta qiziq deylik bir ma'lumot hisoblanadi. O'zingiz ham balkim ko'p intervyularda ko'rgandirsiz, shu xodimlarimiz o'sha 5 milliondan 15 milliongacha maosh ola oladilar. Bu albatta o'zlariga bog'liq. O'sha ko'p ta'kidlab o'tamiz, agar sohani mukammal bilsa, demak, bu ularni zavoddagi darajalarni ko'tarishga olib keladi. Ya'ni ham kuchliroq mutaxassis bo'lishi mumkin. Demak, unday mutaxassislar bemalol 15 million, hatto undan keyin undan ham ko'proq oylik olish imkoniyatlari ega. Shu kuni muloqotlar davomida ayni jarayonlarda o'zaro hamkorlikda ilmiy tadqiqot tashkilotlarining professor o'qituvchilarini ishlab chiqarish korxonalari ilmiy izlanuvchilarga maslahatchi sifatida biriktirish belgilab olindi. Bugun mamlakatda amalga oshirilayotgan jadal islohotlar jarayonida bevosita hududlarda faoliyat olib borayotgan mana bu kabi yuqori texnologik jarayonlarda ishlaydigan zavodlarni malakali kadrlar bilan ta'minlash masalasi ham ustuvor bir ahamiyat kasb etadi, to'g'rimi? Keling, shu xususda bir to'xtalib o'tsak. O'zi bu noyob zavod dunyoda 5ta bo'lsa, bittasi, lekin bu zavodni endi yoshlarimiz kelajakda ilm fanni biladigan yigitlar, qizlar boshqarish kerak. Endi uning uchun fan, ilm ishlab chiqarishga kelish kerak. Mana bugungi kelgan qatnashayotgan yig'ilishimiz xuddi shu narsani bog'lash uchun bo'layapti. Nimaga? Oldin bir ishlab chiqarish ishlanmasini, ilmiy ishlanmalarni olib kelib iqtisodiyotga, tarmoqqa joriy qilish nihoyatda og'ir masala edi. Bugungi kunda ta'lim klasterini tashkil qilish, ya'ni ta'limni ishlab chiqarishga bog'lab, ta'lim klasterini tashkil etib shun orqali yoshlarimizni, ilm sohiblarini, olimlarni bog'lash va kelajakda zavodlarni boshqarishga biz yoshlarni tarbiyalashimiz kerak. Undan tashqari, oldin biz loyiha qilib, innovatsion rivojlanish vazirligiga, Fanlar akademiyasiga va qolaversa tarmoqlarga borib, loyihalarni taqdim qilib asoslardik. Ha, bugungi kunda klaster egasiga keldik biz. Mana tarmoq, mana ilm, neft-gaz sohasining tarmog'ining birinchi rahbarlari, qolgan rahbarlari qatnashyapti. Undan tashqari 3ta zavodning birlashishi bu klasterga bog'lanyapti. Shu yerda hozir shu masalalar ko'riladi. To'g'rima-to'g'ri unga nima kerak? Biz nima qilishimiz kerak? Ular keyin qanaqa qilib moliyalashtiriladi. Shuni yo'lga qo'yib olsak, undan tashqari yoshlarimizni stajirovkalarni shu zavodda o'tkazish. Ilgari industriyada yoshlar tayyorlanardi, mutaxassislik olardi. Zavodning eshigini ham ko'rmasdi. Hozir mana ta'lim klasteriga fan, ta'lim, ishlab chiqarish qatnashyapti. Demak, to'g'ri kelib, stajirovkani o'tsa, ko'rsa, ishlasa, o'zi bilgan narsani, o'qigan narsani kelib bu yerda ko'rsa, miyaga ham yaxshi qoladi. Keyinchalik ishlab chiqarishga bugun tasavvur qilishi ham yo'q edi, mana tasavvur ham qiladi. O'zi bu nima ishlab chiqaradi, qanday ishlab chiqaradi, qanaqa jarayonlarni boshdan kechiradi. Qanaqa jarayonlar ketadi bu zavodda. Bizga ham mas'uliyat yuklaydi. Yoshlarimizni, olimlarimizni ustiga ham bu masala qo'yapti, yuk qo'yaptiki, mana endi kelib shu yerda dars berishimiz mumkin. Tajriba o'tkazishimiz mumkin. Bulardagi muammoni ayniqsa importdan olib keladigan mahsulotlar hali bu yerda ham bor bu zavodda. Endi buni biz vazifamiz almashtirishimiz kerak. Import o'rnini bosuvchi arzon valyuta tejamkor mahsulotlarni endi chiqarib, valyutani O'zbekistonga olib qolishimiz kerak, chetdan sotib olib kelmasligimiz kerak. Tarmoq sohasida ishlaydigan
o'tkir, bilimli yigitlar deyam endi biz ilmli qilishimiz kerak. Fanga tortib PhD doktor, doktor kerak bo'lsa shu yerdan chiqarishimiz kerak. Fan ta'limni olib kirishimiz ham oson bo'ladi. U keyin ilmiy yo'qlikdan nazardan qaraydi. Bu ham O'zbekistonimiz taraqqiyotiga katta xizmat qiladi. Ta'kidlash lozim, bugungi kunda mintaqamizda yagona bo'lgan O'zbekiston GTL zavodida tashkil etilgan ilmiy tadqiqot markazida neft va gaz sohasida ilm fanni rivojlantirish maqsadida mamlakatimizning bir nechta oliy ta'lim muassasalari bilan yaqindan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Ishlab chiqarish hudud oliy ta'lim muassasalari ilmiy tadqiqot markazlari zanjirini tuzish, o'quv jarayoniga ilmiy tadqiqot ishlarini hamda ishlab chiqarish ehtiyojlaridan kelib chiqib birgalikda master shaklida malakali kadrlar tayyorlash vazifasi qo'yilgan. O'quv jarayonini, demak, ishlab chiqarish ehtiyojlari, talablaridan kelib chiqib tashkil etish, o'qitiladigan fanlar va o'quv rejalariga o'zgartirishlar qilish, kerak bo'lsa mavzularni yangilash kabi vazifalar qo'yilgan. Ushbu laboratoriyalarda tadqiqotchilar, doktorantlar, magistrantlar o'z dissertatsiya ishlarini bajarishadi. Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti tarkibida neft va gaz fakulteti mavjud bo'lib, neft va gaz ishi, neft va gaz konlarini ishga tushirish, ulardan foydalanish, neft va gaz kimyosi, neft va gazni qayta ishlash, texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish, energetika yo'nalishlarida bevosita zavod uchun zarur bo'lgan kadrlar tayyorlanadi. Zavod ehtiyoji ularning talablaridan kelib chiqib, ularni buyurtmalari asosida, demak, malakali kadr sifatida tayyorlashimiz uchun bevosita ta'lim klaster tarkibiga kirgan zavodi mutaxassislari bilan bu yerda o'quv markazi tashkil qilingan. O'quv markazlariga, demak, alohida avvalambor o'qituvchilarimizni malakasini oshirish tashkil qilishimiz kerak. Bu esa albatta tayyorlanadigan mutaxassisni sifatini ta'minlaydi va raqobatbardosh, demak, malakali mutaxassis tayyorlanishga o'z hissasini qo'shadi. Neft va gaz sanoatini yuqori malakali kadrlar bilan ta'minlash, mazkur sohada ta'lim, ilm-fan va ishlab chiqarish o'rtasida o'zaro integratsiyani yo'lga qo'yish, kadrlarni o'qitishning usul va shakllarini takomillashtirish orqali ta'lim sifati hamda mehnat resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish, ilm-fan yutuqlarini ishlab chiqarishga to'g'ridan-to'g'ri tatbiq qilish maqsadida tashkil etilgan ta'lim ishlab chiqarish klasteri ko'plab imkoniyatlarni taqdim etadi.